O'zbekiston va Qozog'iston o'rtasida 1992-yil 23-noyabr kuni diplomatik munosabatlar o'rnatilgan. Ostona shahrida O'zbekiston elchixonasi va Toshkent shahrida Qozog'iston elchixonasi faoliyat yuritib kelmoqda. 2021-yilda esa prezident Shavkat Mirziyoyev va prezident Qosim-Jomart To'qayev Ramziy bog'ichini kesib, Qozog'iston poytaxtida O'zbekiston elchixonasining yangi binosini tantanali ravishda ochdilar. Bugungi kunda O'zbekistonda qozog'istonlik tadbirkorlar ishtirokida 1200dan ortiq, Qozog'istonda esa o'zbek kapitali jalb etilgan 1400dan ziyod korxona faoliyat yuritmoqda. 2018-yildan boshlab mamlakatlarimiz o'rtasidagi munosabatlarning yangi mexanizmi, ya'ni hududlararo hamkorlik forumi yo'lga qo'yildi. O'zbekiston va Qozog'iston o'rtasidagi madaniy-gumanitar hamkorlik 1994-yil 10-yanvar kuni qabul qilingan madaniyat, sog'liqni saqlash, ilm, fan, ta'lim, turizm va sport sohalarida aloqalarni chuqurlashtirishga qaratilgan hukumatlararo bitim asosida amalga oshirilmoqda. 1992-yildan buyon O'zbekistonda Qozoq madaniyat markazi faoliyat ko'rsatib kelmoqda. İki davlat o'rtasida ta'lim sohasidagi hamkorlikka qaratilgan 280dan ortiq bitim va memorandumlar imzolangan. Mamlakatimizdagi 400ta maktabda mashg'ulotlar qozoq tilida olib boriladi. 160dan ziyod maktablarda esa ta'lim faqat qozoq tilida beriladi. Bugungi kunda O'zbekistonda 800 mingdan ziyod qozoq millatiga mansub kishi istiqomat qiladi. Qozog'istondagi o'zbeklar jamiyati esa 600 mingdan ortiqni tashkil etadi.